Qizajonlar, bugun yana bardakkina zalimga kirib keldim. Kecha yig'ishtirilgan ahvolda edi, hozir yana bardak ahvolga tushdi. Sizlar bilan birga ikkita овсянка larni zakazini tayyorlaymiz. Chunki man montaj qilmay video qo'yib olsam, topga chiqib ketyapti. A montaj qilib, qiynalib, озвучка lar yozgan videoyim topga chiqmasmishdi. Hop, ikkita овсянка larni zakazlarini tayyorlaymiz. Bular mandan ikkinchi marta zakaz qilyaptilar. И endi ovsinlari bilan birga. Voy, bolalarim keldi. Shovqin bo'lib ketadi. Tez-tez ko'rsataman. Xo'p, скидка ga tushgan body olyaptilar. Лифчик olyaptilar. Mana bunaqa mayka шортик olyaptilar. Mana bunaqa пеньюар olyaptilar. Ovsinlari. Hozir oydon video olaman. Mana bunaqa лифчик olyaptilar. Mana bunaqa body olyaptilar. Mana bunaqa пеньюар бордовый dan olyaptilar. Mana bunaqa двойка ni Dioridan olyaptilar. Ovsinlari mana bunaqa пеньюар olyaptilar. O'zlari mayka шортик olyaptilar. Ovsinlari mana bunaqa mayka шортик olyaptilar. Xo'p, mana bunaqa лифчик olyaptilar. Shu zakazlarimiz Gulistonga chiqib ketadi.